boshlar. Goho yor yor aytildi, goh to'kildi ko'z yoshlar. Sho'xi parivashlarga egildi mag'rur boshlar. Goho yor yor aytildi, goh to'kildi ko'z yoshlar. Aqldan ozdirganda nos to'la bu qarashlar. Kunduz demay, tun demay, yor tomon shoshganlarda. Aqldan ozdirganda nos to'la bu qarashlar. Kunduz demay, tun demay, yor tomon shoshganlarda. Necha kunki ahvolim so'ragingiz yo'q nega? Qiynab mani xavotirim, daragingiz yo'q nega? Necha kunki ahvolim so'ragingiz yo'q nega? Qiynab mani xavotirim, daragingiz yo'q nega? Man vodiyning bag'rida sizga intizor bo'lsam, siz o'ynab yuribsiz-da vohayu toshganlarda. Man vodiyning bag'rida sizga intizor bo'lsam, siz o'ynab yuribsiz-da vohayu toshganlarda, vohayu toshganlarda. Salomat bo'ling, vohayu toshganlarda. Javohirbek, salomat bo'ling. Hamma joyda tong otdi. Butun voha vodiy, butun O'zbekistonda muazzam diyorimizda tong. Bugun taqvimda 19 aprel va bugun shanba. Efirda Nargizalar va Tolibjon. Sizga fido bo'lsin jon. Sizlarga savol berdim, tongni qanday qarshi olasizlar, qanaqa bo'lasizlar? Menga savol bermadinglar. Xo'p. Ayol kishini xayoli ham juda. Ha, ertalabdan nonushta va hokazo kiyimlar. Xo'p, menmi savolni so'rab olganimni qarang. Qahva bilan boshlayman deysizmi? Yo'q, hozir qahvaxo'r o'zi meni. Tongi dasturga keladigan kunim bilasizlar, uxla olmayman. Birinchi o'rinda men bilasizlar.